Qilgan заказ, hamma narsalarim manimcha kiritildi da. Стоп, man qo'limdagini ham qo'yib qo'yishim kerak, bekor yotibdi boru. Keyin man uzuk topib oldim ko'chadan, ну, yotgan ekan. Kimgadir berarman balki. Da, xo'p. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan man Dijar. Bugun, короче, kamerani ertalabdan yoqib oldim, juda kayfiyat ham чётки. Mana bu yerda sabzilar to'lib ketgan, to'g'risini aytsam. Bularni sotishim ham kerak-da. Bularni sotsam, manimcha pul bo'lar boru. Ovolaveraychi, balkim borib sotib kelarman. Xo'p. Eshikni ochib qulflab qo'yamiz. Hozircha kerak emas. Har doimgidek boy счёт da. Man polischani tozalab olsam, yangidan yangi uylar qurilyapti. Biza tarafda Стоп, orqada nima balo? Bankmi? Ha, да, boy bank quraman deb yurgandi. O, boy yurishini. Ichkari kirib ham ketdi. Xo'p. Mayli, nima bo'lsa ham omadini bersin. Hozir men bankka borib ko'raman. Men bilan shunday yig'ib olayda. Xo'p. Buni ekilishini keyin qilsammikin? Да, xo'p, mana tez yig'ib olay. Ekilishini keyin qilamiz ya, do'stlar. Xo'p. Ha, avvalambor video boshlangan. Tez-tez bittadan подписка ham aytib bosib qo'ysanglar, like ham вообще чётки bo'ladi. Xo'p, bularni keyin ekaman, mayli. Xo'p, hozir borib ko'rayman, qiziqyapman чётки. Xo'p, ishlayotganmikin balkim? Ishlamayotgan bo'lsa-chi? Ishlayotgan bo'lsa-chi? O, boyjon. Assalomu alaykum. Tezkari, qalaysiz? Yaxshimisiz? Ну, bu banklarni ochib olib, voy bu. Да, sekin sekin qilib. Да, ko'z tegmasin. Ну, qachon ochildi bu? Bugun. Ha, endi ochildimi? Erta da ertalab zerikib o'tirgandim. Birdaniga ochib yubordim, keyin zerikib o'tirmaydi. Ha, siz zerikmagan ekan. Yana ko'proq zeriksangiz dunyoni ham sotsangiz kerak. Xo'p, hali hech kim bilmaydi, manimcha, mandan boshqa. O'zi eng ertalab man turaman-u, hammadan birinchi. Yo'q. Hozirgina qurib tashladim o'zi. Unda man sekin bolalarga yetib chiqaman, bo'ladimi? Maqtanishchimi? WhatsAppdaman. Ey. Ye. Man bilaman, звонок chalmay kiraman. Ha, pistoletni ushlaganman bu. Endi hechdan ko'ra kech deydi-yu, Nova, nima gap? Qalaysiz, sizmi? Да, man boshqa bo'lmaydi-yu. Короче, qarang, bank ochishibdi mana bu yerda. Axir paytlar sizlarni Oxir paytda bizani nima? Gapim bor. Yaxshi, anta har narsa ham yuribdi. Qishloqlar опасный bo'lib qolgan. Ha, qishloq. Bolalar urushyapsizlar. Biz urushyapmiz, otishmayapmiz. Bu kiring, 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 kiring. Bular bir опасный bor, qo'lda pistolet ko'taradi mana bu yerda. O. O'sha kun o'liklar makoniyati hozir kameralar qo'yib tashlabdi, yaxshi. Har narsa. O, har narsa qon. Ey, hammada pistolet bor, bitta mandan boshqa. Yaxshimisiz? O, salom.